Havoyam isib ketdi, qarang. Quyoshda yurma o'lgarang. Sanga gapimni aytib olay, aniq bilaman, bo'ladi foydang. Bechorani terlatib quyosh. Quyosh qayerdan bilgan? Yoniga borsam darrov yaxshigina hidlangan. Ideyada konditsioner olasiz, boshlang'ich to'lov to'lamay. Konditsioner olsangiz sovg'aga холодильник. Ko'p joyda bo'ladi aksiya, bunaqasi hali bo'lmagan. Agar kichigini olsangiz qo'shilar televizor. E akajon, agar bu ham kam desangiz, istalgan konditsionerni aksiya doirasida xarid qiling va bepul o'rnatib berishni qo'lga kiriting. Ideya do'konida mahsulotlarni bozor narxida xarid qiling.